Assalomu alaykum azizlar, hurmatli treyder do'stlarimiz. Meni ismim Suhrob, familiyam Meliboyev. Men 9 yildan buyon trading sohasida ishlab kelmoqdaman va bugun sizlar bilan birgalikda ajoyib bir loyihani treyder bo'lmoqchi bo'lgan yoki sohaga kirib kelganlar uchun juda ham foydali bo'ladigan bir loyiha ustida ishlab kelmoqdamiz hozirgi paytda. Va mana shu loyiha davomida hozir ayni paytda manda bir ajoyib fikr uyg'ondi va bu fikrni va bu bilimni sizlarga ulashib ketish niyatida a, telefonni kamerasini yoqishga qaror qildim. Ko'pchiligimiz treyderlik bilan shug'ullanamiz, lekin uni mohiyati nima ekanligini bilmaymiz. Xoh u aksiyada bo'lsin, xoh u foreksda, xoh u kriptoda buni hech qanday ahamiyati yo'q. Shuni bilinglar. Treyderlikning asosiy mohiyati bu daromad qilish, ya'ni qanday daromad qilish? Farq, narx farqlari orasida daromad qilish. U xoh kriptoda olganingiz bo'lsin, xoh aksiyada olganingiz bo'lsin, xoh foreksda olganingiz bo'lsin, hammasini oxiriga borib qiladigan ishingiz hammasida foyda olishingiz kerak. Mana shu, sizni maqsadingiz foyda olish. Endi shuning uchun mana shu joyda maqsad foyda olish bo'lgani uchun siz foreksni yaxshi ko'rasizmi, aksiyani yaxshi ko'rasizmi, kriptoni yaxshi ko'rasizmi, yo'nalishlarni yaxshi ko'rasizmi, buni hech qanday ma'nosi yo'q. Ya'ni professional treyderlar uchun ular nima olib sotayotgani muhim emas. Professional treyderlarga faqat oradagi, ya'ni oraliqdagi farq muhim. Endi nima muhim va treyderlikni asosiy, ya'ni daromadga olib chiqadigan eng katta faktor nima degan savolga bitta javob bor xolos. Xohlagan yo'nalishda ishlashingizdan qat'iy nazar, bu javob vaqt. Nimani, qachon olishni bilmasangiz, aksiyada misol uchun Apple kompaniya aksiyasini $250 sotib olgan bo'lsangiz, mabodo agar bozorda inqiroz yuz bersa, $250 hech gap emas, $120, $100 tushib ketish ehtimoli bor va siz ayni damda zararda bo'lasiz. Kriptoda ham xuddi shunday ahvol. Misol uchun deylik, Solano kriptosi 2021-yillarda juda ham yuqoriga ko'tarilgan edi. Bu degani har bir o'sishda sotuv bor, har bir sotuvda sotib olish bor. Bu so'zlarni mag'zini chaqish uchun sizlar tajribali treyder bo'lishlaring kerak. Yana qaytaraman, har bir sotib olishda sotuv bor, har bir sotishda sotib olish bor. Shuning uchun yuqorida misol uchun $250 chiqqan paytida Solano kimdir sotib olgan bo'lsa, kimdir sotgan va sotib olgan inson albatta 250 dan sotib olgan bo'lsa, bu degani necha yillar davomida 2 yil, 3 yil, 4 yil, hozir 5 yillar ichida kriptoda ham aksiyada zararda turganlar bor. Zararda o'tirganlar juda ham ko'p. Shuning uchun qaytarib o'taman, qaysi yo'nalishni tanlashingizdan qat'iy nazar treyderlikda yuqorida sanab o'tilgan derivativmi, opsionmi, farqi yo'q, kriptomi, foreksmi, u xoh plicho bo'ladimi, xoh kredit plicho bo'ladimi, xoh siz undan qanaqadir egalik qilasizmi, yo'qmi, hech qanday qizig'i yo'q. Treyderga, daromadli treyderga bitta qiziq narsa bu o'sha aktivni qachon sotib olishni bilishi. Eng aqlli treyder qachon sotib olishni bilgan treyder. Eng daromadli treyder ham qachon sotib olishni bilgan treyder hisoblanadi. Bu treyderlar hammasi katta hedge fondlar, katta banklarda ishlaydigan 100 yil, 50 yillik treyderlik sulolalarni farzandlari yoki davomchilari bo'lishi mumkin. Siz bilan biz bu narsani, misol uchun shaxsan o'zim bilish uchun 4 yil, 5 yil vaqtim ketgan desam bo'ladi. Shunday narsani o'ylash kerakki, ya'ni qanday? Nimada ishlab turganingizdan qat'iy nazar, xoh foreksda ishlaysizmi, xoh aksiyada, xoh kriptoda farqi yo'q. Sizni qiziqtiradigan narsa qachon sotib olish, qachon bozorga kirish.
Agar shuni bilmasangiz, ishoning, tradingda hech qachon, yana qaytaraman, tradingda hech qachon daromadga chiqa olmaysiz. Men kriptoda ishlayapman, man daromaddaman. Men aksiyada ishlayapman, man daromaddaman. Kichik kirib chiqishlarda katta baraka yo'q. Ishoning, kichik summada, kichik kirib chiqishda tradingda baraka yo'q. Bo'lishi mumkin oy, 1,5 oy, 2 oy. Baribir inson psixologiyasi o'zini ko'rsatadi nima ekanligini. Vaqt o'tgan sari buni juda ham chuqur bilib olasizlar. Balki kimlardir hozir aniq nima haqida gapirib turganimni, mohiyatini bilmayotgandir. Kimlar aytishi mumkin, man topyapman 1 oyda, 1,5 oyda. Vaqt o'tgan sari buni haqiqiy mazmunini, haqiqiy ma'nosini sezishni boshlaysizlar. Ayniqsa endi boshlang'ich kirib kelayotgan treyderlar sohaga. Shuning uchun so'zlarni, gaplarni mag'zini chaqishga e'tibor bering. Vaqt to'g'risida yaxshilab o'ylab ko'ring. Treyderlikda ma'lum bir aksiya yoki ma'lum bir yo'nalishni sevib qolishingiz yoki o'shanga o'rganib qolishga majburmisiz. Siz treydersiz. U narsani olib qo'yib, biror joyga yashirib qo'ya olmaysiz. Xoh u aksiya bo'lsin, xoh u kripto bo'lsin, u yeydigan narsa emas. Undan foyda qilishni o'ylashingiz kerak. Foyda qilishni bilish uchun esa qachon bozorga kirishni bilish kerak. Asosiy e'tiborni qaratadigan nuqtangiz mana shu. Shu loyihani davomida nasib etsa, sizlar bilan yana yaqinroq ko'rishishga umid qilamiz. O'ylaymanki, loyiha sizlar uchun foydali bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.